Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda o'tgan darsimizdan qiyinroq narsani o'tmoqchimiz. Klasslarda o'zgaruvchi sifatida yana boshqa klasslarni ishlatamiz. Tostringlarda yana qiyinroq yo'llarni ishlatib ko'ramiz. Bir yo'li hozir amaliyotga o'taraylik. Buning uchun bitta sana degan yo'q, sana emas. Sanani yaratib bo'ldi o'tgan darsda shaxs degan bitta klass ochamiz. Shaxs degan klassni ochib, unga kod yozishni boshlaymiz. Bilimlarimizni mustahkamlash maqsadida. Uni ikkita o'zgaruvchisi bo'lsin. Shaxsda ismi bo'ladi. To'g'rimi? Shaxsda ism bo'ladi. U ism string bo'ladi. Chunki qatorli bo'ladi. Unda harflar aralashadi stringga. Endi undan keyin yana bitta o'zgaruvchi ochamiz. Uni sanali o'zgaruvchisi bo'lsin. Bu tug'ilgan vaqt saqlaydi o'zida. Tug'ilgan vaqt bilan ismni saqlaydi. Shaxsi tug'ilgan vaqti bo'ladi, shaxsi ismi bo'ladi bizi bu klassimizda. Endi bitta yana konstruktor yozaman. Konstruktorimiz nomi klass nomi bilan bir xil bo'lishi kerak. Buni oldingi darslarimizda ham aytganmiz. Keyin bu konstruktorimizni ikkita parametri bo'lsin. Bittasi parametri intori o'rganib qo'yibman. Ismi bo'lsa. Mashinalarni nima ismini katta bilan yozibman, kichkina bilan yozishim kerak. O'z aslida katta bilan yozishdan farqi yo'q. Kichkina bilan yozishga odatlangan yaxshi klass o'zgarishlar nomi. Birinchi parametri string ismi, ikkinchi parametri endi sana tipli bo'ladi. Tug'ilgan deb yozamiz, tug'ilgan deyishimiz kerak. Tugilgan vaqt vaqti. Xo'sh, endi bu bergan ikkala parametrimizni mana ikkala o'zgaruvchiga o'qib qo'yish kerak, to'g'rimi? Buni qanday qilamiz? Qanday qilardik? Shunday qilamiz, ism barobar deymiz, ismi deymiz. Undan keyin tug'ilgan vaqt barobar tug'ilgan vaqt teng tug'ilgan vaqt deb qo'yamiz. Tug'ilgan vaqti deb yozib qo'yamiz. Bo'ldi, shu bilan konstruktorimizga kod yozib bo'ldik. Endi bunga ham bitta toString degan kod yozib qo'yaylik. toString degan metodiga kod yozib qo'yaylik. Uni qanday qilardik? toStringlarni hammasini nimasi public, keyin bu toStringlar hammasi string javob qaytaradi. toStringlarning nomi toString bo'ladi. Bu toStringlar hech qanaqangi parametr saqlamaydi o'zida. Keyin bu toStringlarimiz string javob qaytaradi. Biz bergan formatga solib qaytarish ham mumkin. Formatda nima deylik? Formatda aytaylikki ismi deb turib ismni yozamiz. Undan keyin shaxsda tug'ilgan vaqtini ham yozib chiqarib bersin. Tug'ilgan vaqt sanasi tug'ilgan sanasi 2 nuqta qilib turib percent s bo'lib qo'ysak zo'r bo'ladi. Lekin endi mayga qaraylik. Shu yerda zo'r narsa bo'ladi hozir. Ism bo'lyapti. Undan keyin tug'ilgan vaqtni yozib beradi endi. toString degan metodimiz bor. toString ismi deb turib, mayga percent s qo'ysak mana ismdan ismni olib kelib qo'yadi bu string metodida. Undan keyin tug'ilgan sanasi deb turib tug'ilgan vaqtdan obyektni tug'ilgan vaqt degan obyektni tug'ilgan vaqt degan obyekt sanadan olingan obyekt bo'ladi. Bu sanani toString degan metodi mana qangi formatda oldin ham qildik. Chiroyli qilib bitta narsani chiqarib berardi. Oldingi darsda qilgan ishimiz bor edi. Oldingi darsda qilgan nima qildim hozir mana yerda nuqta qo'ymoqchi xolos. Oldingi darsda sana degan konstruktorga biz konstruktorimiz ishlagan yoki yo'qligini bilish uchun system out print f dan foydalandik. Men mana shu qatorni uzib, mana o'chirib qo'yibman. Kodini qiyinlashtirib, chiroyliroq programmani chiroyliroq ishlatish uchun. Hozir bir yo'lchi bo'lingan ishni qilaveraylik. Mana shu yerda birinchi sana degan klassdan obyekt olib, sana 1 barobar
new sana. O sananı konstruktorunun 3-4 parametre var ekan. Birinci günü koyarkenmiz, ondan keyin oyni koyarkenmiz, ondan keyin yilni koyarkenmiz. Çünkü o'xshab sana 2 ham yaratib olay. Sana 2 ga ham kod yozib olay. Bunga günü koyamız, oyni koyamız. Ondan keyin yilni koyamız. İkide sana iki obyektim buldu. Bundan keyin yana ikide şahs degan obyekt yozib olay. Şahs degan klasdan olaman. Şahs bir obyektimin nomi. Barobar new şahs. İsmi Abdulloh. Tug'ilgan vaqti sana bir. Bunu sana bir deb qo'yibman. Bunu sana 2 bo'lishi kerak edi. Xo'sh, shaxs 1 da yozib oldim. Shaxs 1 degan obyekt yaratib oldim. Endi shaxs 2 degan obyektni yaratdi. Shaxs 2 degan obyektim men ismi Abdurrohman tug'ilgan vaqti sana 2. Bo'ldi. Endi kodni ishga tushirish nima bo'lar ekan? Kodni ishga tushirsam xatolik berdi. Video darslarida public static void stringlari qani? Public static void main string args deyip bana rakayın işleri kımasam bu mette bu mi okulatı buna kımasam Java application'a işe geçişme ediyo endi bu kodda yazıp oldu mu lakin ekranga hiç narsani körüştün çıkarmak biz körüştün hiç narsa çıkarmak biz sysdil'de çıxaralım şimdi. System out printf degan sysdil'de metod var. Printf'dan faydalanıp ikkala şahs degan bitta qatorga bitta qatorga çıxarıp qo'yamiz. Bitta qator kod yozish orqali ikkala şahsni ham çıxaramiz. Mana bunday qilamiz uchun. %s/n %s deb turib. Mana ikki şahs bir yozaman. Mana ikki shaxs 2 ni yozaman. Endi kodim ishlasin, ekranga yozib chiqish kerak. Mana. Ekranga yozib chiqdi va nihoyat. Ismi Abdulloh, tug'ilgan sanasi 30.03.2010-yil. Ismi Abdurrohman, tug'ilgan sanasi 23.04.2013-yil. Endi yana kodni boshidan bir qator tushuntirib o'tay. O'tgan darsda sana javan sana degan klassni yaratib olganmiz. Bu sana degan klassimizdan hech qanaqangi savollar bo'lmasa kerak. Agar tushunmay qolgan joylar bo'lsa, oldingi darsda boshqatdan ko'rib tushunib olishingiz mumkin. Endi bugun shaxs java degan bitta klass yozdik. Shaxs degan klassga kod yozdik. Klassimizda ikkita o'zgaruvchisi bor. Ism bilan tug'ilgan vaqt. Bitta konstruktor bor. Konstruktor o'zining ichiga ikkita parametr oladi. Bitta string tiplik, bitta sana tiplik. Sana aslida klassida, string ham bitta klass aslida. Endi bu string tipiga ismini olib, ismga tenglab qo'yadi. Ikkinchi parametrga tug'ilgan vaqtini olib, tug'ilgan vaqtga tenglab qo'yadi. Endi bu klassimizda yana bitta toString degan metodi ham bor. toString degan metod formatni ekranga chiqarib beradi. Nima qiladi?
birinchi string formatda ismni chiqaradi. Ism o'zi haqiqatdan ham string format, to'g'rimi? Shuning uchun bu yerda hech qanaqangi muammo tushunmay qolishgan joylar bo'lmasa kerak. Ismi deb turib, mana ismda belgilangan qiymatni chekka olib kelib qo'yadi buni. String qiymatni olib kelib qo'yadi. Ism aslida o'zi mana string deb e'lon qilinishda. Undan keyin tug'ilgan sanasi deb turib, mana shu yerda bitta qizig'ishni qilyapti. Tug'ilgan vaqt olib kelib qo'yadi. Tug'ilgan vaqt aslida string emas-ku, to'g'rimi? Buni ham mana bunaqa bilan berdim lekin. Tug'ilgan sanasi deb turib, mo'shni qilib qo'yapti. Nima uni aqlayapti? Uni aqlayotganligining sababi agar shunaqa qilsam, mana tug'ilgan vaqtni yozib qo'ysam hammakka. Tug'ilgan vaqtda shunda o'zi string o'zgaruvchi emas bu. Bu klass bu sana degan alohida klass. Tug'ilgan vaqtni mana shu yerga yozib qo'ysam ham bu chiroyli qilib mana 30/03/2013 yil deb yozyapti. Nimaga? Bu avtomatik o'zini toString degan metodni chaqiradi mana yerdan. toString degan metodi chiroyli qilib bitta formatda sanani yozib chiqarib beradi. Shuning uchun mana ikki ismni qo'ysam ham, tug'ilgan vaqtni qo'ysam ham string qo'yish kerak bo'lgan joyimga. Dasturim xatoli qaytarmasdan chiroyli bo'lib ishlayapti. Mana. Mana bu video darslari degan klass ichida mana ikkalasini ham obyekt olib, ikkalasini ham ishlatib ko'rdik. Sana birdan obyekt oldim, mana uni sanani qo'yib. Sana 2 dan ham obyekt oldim, mana uni sanani qo'yib. Undan keyin shaxs 1 degan sanalardan 2 ta obyekt oldim aytgancha sana 1, sana 2 lardan obyekt olganim yo'q. Sana 1, sana 2 bu obyektlarning nomi bu. Sana degan klassdan olingan. Shaxs degan klassdan ham 2 ta obyekt oldim mana. Konstruktorga bir yo'la yozib ketdim. Abdulloh, Abdurrahman degan ismlarni berib, sana 1, sana 2 degan sanalarni berib yozib ketdim. Endi ekranga shaxs 1 bilan shaxs 2 ni orasiga enter tashab, ekranga chiqarsam, ismi Abdulloh, tug'ilgan sanasi 30/03/2013 yil deyapti. Shaxs degan konstruktorim Abdullohni oldi mana. Abdullohni olib mana aka Abdulloh to'lib ismga Abdulloh deb yozib qo'ydi. Sanasiga tug'ilgan vaqtini mana yerdan oldi mana. Sana degan klassdan oldi. Sana degan klassdan olingan obyektni mana shu yerga qo'yib berdi. Mana shu yerga qo'yib berdi. Bu mana bu yerdan chiqarib beryapti endi. Mana tushunmay qolgan joylar bo'lsa, endi bir necha bor takrorlab ko'rishdan boshqa choralar yo'q. Hozircha ishonchim komilki, bir necha bor takrorlab ko'rsanglar yaxshiroq tushunib olasizlar, chunki bu yerda hamma yo'q qiyin chalkashib ketayotganga o'xshayotgani bilan aslida unchalik qiyin narsalar emas. Oldingi sana klassda yozgan darsimizni tushungan bo'lsanglar, bu darsni ham tushunishingiz uncha qiyin bo'lmaydi. Faqat sabr bilan, ozgina e'tibor bilan bir necha bor takrorlab ko'rishinglar o'zi yetarli bo'lsa kerak bu tushunib olishlar uchun. Hech qanaqangi qiyin joyi yo'q. Asosiysi toStringni ishlatyapmiz xolos. Asosiysi mana bu yerda asosiy tushunishimiz kerak bo'lgan narsalar bu darslardan tushunib olishimiz kerak bo'lgan narsalar. Tug'ilgan vaqtni yozyapmana. Tug'ilgan vaqtni. Tug'ilgan vaqtni aslida mana sanadan olingan obyekt. Sanadan olingan sana 1 degan obyektni mana ikki yozib qo'ydim mana tug'ilgan vaqtiga. Lekin bu shaxsni ekranga yozib chiqarayotgan vaqtimda buni toString degan metodini chaqirib, toString degan metod orqali mana chiroyli ko'rinishda mana chiroyli ko'rinishda ekranga yozib chiqarib beryapti. Asosiy tushunib olishimiz kerak. Bu darsga ham tushundinglar degan umiddaman. Hozir o'tmoqchi bo'lgan narsamiz shu edi xolos. Bugungi darsimizda shu bilan keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.